tirikchiligim shu, mana chevarchilik qilib, kasbchilik qilib o'tamiz aka. Bizga og'ir ishlar mumkin emas. Shu 20 avgustda men sizlarga olib ketib qolib, qattiq qo'yishgan. Shundan keyin og'ir ish qilolmayman. Qorasuvlik Abdulloh Nurmatov o'tgan yil 20-avgust kuni boshidan kechirganlarini hamon unuta olgani yo'q. 21 yoshli Abdulloh Adaklasiki saytida taniqli imom suratiga klass bosgani uchun Qorasuv militsiyasiga guvoh sifatida chaqirilib, so'ngra O'sh shahar militsiyasiga olib ketilib so'roq qilinganini eslaydi. Uning iddao qilishicha O'sh militsiyasi uni ijtimoiy tarmoqda qilmagan harakatlari uchun bir necha bor hushidan ketgunicha kaltaklagan. Qarasam, ichida har xil suratdagi rasmlar bo'lgan, bular yemak klass bosmaganman, qayerdan keldi desam, desin qo'rqib beraverib kel dedi. Rashid aka qamoqda o'tirgan rasmlar bor ekan. Rashid aka masjidimiz imomi, masjidda turgan oddiy rasmga klass bosgandim. Qolgan rasmlarni men aloqam yo'q, men ularni bilmayman. Ular pasofkaga olib kelib berishdi menga. Kalta yeb hushimdan ketgani uchun, jonim qiynalgani uchun qo'yib berdim. Abdulloh militsionerlar uni Suriyadagi o'zbek jihodchilari bilan aloqaga chiqishga majburlaganini va kaltaklar zarbidan dardmand bo'lib qolganini ham aytadi. Hozir senga Suriyaga telefon qilib beramiz, bu yerda bitta mujohid telefonni oladi. Sen unga assalomu alaykum, aka yaxshimisiz, jihodlar bo'lyaptimi desam dedi. Men uni tanimasam, bilmasam, aloqa qilmasam nimaga unaqa deyman desam, "Sen aytaver uka" dedi. "Yo'q, men aytmayman" dedim. "Aysa men o'rtasi haqiqat urib ketishdi. Hushimdan ketdim uchinchi marta. Hushimdan yana usus yapib, o'zimga kelishdi. Hushimda bansaga yotdi. Bansaga yotsam, satishni bo'lsan, ikkita quloqim parda teshilibdi. Dori ichasizmi, ichmaysizmi? Dori ichasizmi, ichmaysizmi? Dori ichib turamiz aka. Abdullohning yaqinlari uning militsiya tomonidan kaltaklanganini isbotlash maqsadida barcha tegishli idoralarga borishgan, ammo ularning bu urinishlari hozircha samara bergani yo'q. Shuning 18 may kuni O'sh shahar sudi Abdullohni ekstremistik materiallarni tarqatishda aybdor deb topib, uni 1 yilga shartli ravishda ozodlikdan mahrum qilgan edi. Yaqinlari Abdullohni aybsiz deb bilishadi. Uning aybsizligini isbotlash uchun yuqori instansiyalarga arz qilish niyatida ekanlarini aytadilar. Endi respublikanskiy sudga qayrilishga harakat qilyapmiz. Bizda bekardan bekar hizb bo'lmasa, u bo'lmasa, bizda zakon bormi, nizom bormi, yo'qmi? Bu biz ishimiz o'g'lim qatiyasa, u bo'lsa, biz ishimiz qaralyapti, militsiyalar ustidan pitka bo'lgan bo'lsa qaralmayapti.